Yig'lagim keladi ba'zan holimga. Dunyo deb yugurib o'zdan ketdikmi? Ummatim deb jon bergan yo Nabiy Alloh, siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Halovat lazzati taqvoda edi. O'rniga hasrat va ginalar keldi. O'zimga savollar beraychi endi. Siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Tokchada turibdi Qur'on chang bosib, qalbimiz qorayib qoldi zang bosib, bilmayman ketyapmiz qaylarga shoshib, siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Nafs o'rnak olmasa ahli qabrdan, ulush ham qolmadi bizda sabrdan. Umrimiz o'tyapti nolish va arzdan, siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Siylai rahmdan faqat nom qolib, tillar charchamadi g'iybatdan tolib. Ummatlikni yana da'volar qilib, siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Savollar berilsa siyratingizdan, javob eshitilmas sas chiqmas tildan. Shu ham muhabbatmi? Aytingchi dildan, siz sog'ingan ummat bo'ldikmi? Bizni tark etmoqda nabaviy axloq, ko'zlar ko'rmoqdalik, qalb esa mudroq. Shafoatdan umid qilamiz, biroq siz sog'ingan ummat bo'ldikmi?